O, yangi kiyimlarmi? Ha, Yaxshi. o'rtoq, O, uyda eski kiyimlarim ko'p edi. Bersam kiyasanmi? Hazillashyapsanmi, kim ko'ryapsan? Nimaga men eski kiyimingni kiyishim kerak? Ha, yo'q, o'rtoq, ko'ngling kelmasin. Hazillashdim. Yaxshi narsa oldik. Ha, Ketdingmi? yo'q, shoshmay tur. O'rtoq, Ha? Uydachi eski kiyimlarim rosa ko'payib ketibdi. Xo'p. Bersam kiyasanmi? Bersang kiyaman-de. Bo'ldi hozir. Nima bo'ldi, ketmaymisanmi? O'sha. Bu senga. Menga? Ha, bu ham senga. Ey o'rtoq. Kiyim o'zi bir bahona edi. Do'stlarim orasidan kibrsizini qidirdim. Va topdim. Boringga shukur. Olmax kiyim do'konidan senga boshdan oyoq sarpa. Kibrsiz do'stlar uchun. Voy. Rahmat. Ha, arzimaydi. Ketdik.